Alloh so'zi bilan kalomni boshlab, yana huzuringizdaman aziz vatandosh. Bu kun siz vatanni qayta kashf etib, buyuk bir amallar niyatidasiz. Xayru tilaklarga yo'l ochib Xudo, ulug' ajdodlarning pandin qilib jo, ne taraddudda yurt qurmoqdasiz. Shukrki, naslimiz toza, pokiza. Matlabingiz qutlug', ko'ngil ozoda bo'lsa, sahrolarda chechak ungusi, qo'sh daryo orasi chaman bo'lg'usi. Alloh, Alloh, Alloh. Ey yaxshi noming bilan so'z boshlay. Boshladimmi? Oxiriga ham yetay. Ishq ichra junun aning sifoti, Majnun deyilib jahonda oti, afsonalari jahonda nomi, nazmaylab husrav u nizomi. Kim ishq so'zini rivoyat aylab, ham bu ikidin hikoyat aylab, aytay Majnun so'zin senga rost, Layli g'ami ichra bekam u kost. Chun qissani anglading dadil bo'l, qog'oz u qalam sari uzat qo'l. G'oyibdan bir ovoz bo'ldi irshod, men ham qilay afsona bunyod. Layli ila Majnun, ular ilk bora maktabda uchrashadilar. Yaghfir zunubi summa asli shani, Salla aleykallahu ya adnani, ya Mustafa ya Safvatar Rahmani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, taliblar saboqidan mamnunmidirsiz? Beadad shukr. Bekam u ko'st ilm olishdi. Ko'rik qildik. Bilimlari a'lo. Xo'sh, kim qoldi sinovdan o'tmagan? Men. Sen so'ylachi, kimga bandadursan? Yolg'iz Xudoga bandadurmen. Qanday tanigaysan? Aql ila bilibmen. Sen aql maqomidan xabar ber. Boshda turar aql. U ikki xildir. Qaysi ayt? Mahbub bir, ikkinchisi aql mahsub. Mahbubi bo'lur Xudodan ehson. Mahsubini topgay, ishlab inson. Erlargadir ilm, aql maxsus. Xotinlarning aqli dini noqis. Ustozingga balli. Xo'p o'qibsan. So'nggi so'zni noto'g'ri topurmen. Xo'sh. Nechun so'nggi so'zi keraksiz? Holbuki buni hammamiz o'qib bilurmiz. To'g'ridir, xotinlar uza bu naql. Payg'ambar ham dedi, noqisul aql. Qur'onla nechun amal qilursiz? Yolg'iz yuzaki o'qib bilursiz? O'g'lim bu qadar xatoga ketma. Elga meni hijolat etma. Har ishni payg'ambar joriy qildi. Qur'onla. Xudo unga buyurdi. Amr etgan ekan har ishni Qur'on. Aytingchi, xotinlarni deganmi hayvon? Astag'firulloh. Majnun bu. Yo'q so'zini e'tibori.
so'zlayveradur, yo'q ixtiyori. Qur'on so'ziga xilof bu so'z ham. Siz buncha yetarsiz o'zni mulzam. Qur'on so'zi ushbudirki hargiz bir-biringiz yomon laqablamangiz. Siz kibru havoga qul erursiz. Majnun otini menga berursiz. Majnun Qays emas jinob bilan band. Qays erim ul baridan xiratmand. Qays olimu fozilu zamona. Qilmangiz unga jinni deb fasona. Qays ilmu amalda bir dilogoh. Bo'lgumunga bu yo'lda hamroh. Mumkinmi? Layliga bersangiz ijozat ketsin. Uyda borib etsin xizmat. har ishki sizcha bo'lsa loyiq, tadbiri Xudogadir muvofiq. Layla. Qizim endi senga ruxsat. Azizlar, sizlarga ham ijozat. Xazinasida yosh ustod. Haqliq sari aylar erding bizni irshod. Rashk aylab oxir zamona yeshum. Fayzingdan etib tur meni mahrum. Qizg'in kurashingni hech sovutma. Hamda meni bir yo'la unutma. Bir ko'ngina tarki dasht qilg'il. Gullar aro, bog'i yasht qilg'il. Chun kirdi aroga bo'yla sur'at. Bir lahza qilurmiz anda suhbat. Haqlik hamma vaqt yengar. Ayon bil, dilingni bayon qil. Ruhingni tushirma. Qays, Layli. Bordur yorug' bir tong. Ay, zulmatlarni ham qo'ygay haqiqat kuchli ta'siri. Hayroning man hayjon ey.
چون ای شام اقبالم کلیپ sormay sana ahvalım Sena bildir geli halim Güzel dildar etmez mu yâre Yeter erdem felektinden Yeterli her zaman azar Yar yâre Dünya dertler açar bindar Bu ahuzar etmez mu yâre Ah qayda umrimning bahori Qiynar meni tokay intizori Bo'yaverdi uning takyagog'i Kelmabdi ruh sen mulkin shohi Layli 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 Go'yoki u yerda bazm barpo. Qizlar, yuringlar. Biz ham aylaylik tomosha. Yo'q. Erlar orasigami borurmiz? Bo'lmaydi. Ta'naga qolurmiz. U yerda balki tanuvchilar bor. Aylar otamizga darhol izhor. Bir chekkada aylasak tomosha, hech kim bizlarga aylamas parvo. Ah kuydirdi ketdi canan Go'yo ayladi xayru ehson Qays, Layli Qays. Gözümden uykunu hem boş aklını juda qilmish Gönlüm ah için gözler göz yemep kaç gün gönlüm ah için gözler Kelim her gün
jonima hasrat o'tini solgan bir boqmoq ila dilimni olgan jonimniki o'rtading bas erdi tonmoq bu sifat kerakmas erdi bilmaslikka olib o'zingni yana bu navi surar labing fasona na yerda o't uzra kuymog'ing yo'q kuyganga na erdi quymog'ing dog' Visol istaversang qochma balolardan ki ko'rgizmish niyoz ahli vafo har chog' noz ahli jafo qilmish ey turfa yigit ne holating bor qanday g'am ila malomating bor kim shodliging yo'q o'zgalardek obodliging yo'q o'zgalardek ishrat chog'i mehnating nechundir bu dard ila hasrating nechundir maktabda ko'rib yuzingni bir bor bo'ldim g'amu ishqingga giriftor bo'ldim seni mubtaloi ishqing har dam chekaman baloi ishqing ishqing meni etdi zoru xasta hijroning ila ko'nglim shikasta bir ozgina vaqt o'tdi sensiz darding meni etdi shunday ojiz balimiga qiz boshi bilan men yashirin tutarman sirimni eldan er holing ila yo'qotding o'zni boqtirding o'zingga barcha ko'zni ko'zlar aro balki ko'zlaring bor qaysdan junun aylaganman izhor qo'ygil so'z o'yinlaringni qilgin bas toki sening holingga hal bo'lmas ishqing dilda jahondan ortiq yoding menga hamdami muvofiq turfa go'zal farishta tal'at ko'z boqishi jon dilga ofat qayrilma qosh quyosh kabi yuz qomatlari sarf ham qaro ko'z Yo Ibn Salom, ne holating bor? Sevgi so'zin qilirsan izhor? kim bo'ldi qara u nozanin yor Layli shu. ajab malohati bor Ma'qulmi u senga? etdi maftun ishq ila holatim degarchun qayg'urma bu mushkul oson obro ila davlating faravon amir sari sovchi yuborgil har na tilaging bo'lsa talab qil ko'p yaxshi shu kundan e'tiboran shu ish sari qo'yayin qadam qaytay shu mahal borar yo'limdan aylayna kerak bo'lsa qo'limdan tezdan qabilaga boraylik hamda kerak tadorikli ko'raylik ul hayotning bori ko'rkam fazilat fazilatning avval boshi muhabbat ota ona tuqqan maskan sevgisi barchasidan ulug'rog'i ezgusi
so'ngra xos ishq yigit qizga gul tutar. Jinsbo jinsu, kabutarbo kabutar. Yosh ko'ngillar gulu bulbul misoli, talpinishib, intilishib visolin, topkay bir kun chekib totli azorlar, azorlarki intihosi yor-yorlar. Yana bir istak bor. Hayvoniy xohish. Bu xohishdan Ibn Salom topar osoyish. Zoti avom ul xohishlar qulidir. Dunyo deya yashaganning yo'lidir. Barchasidan ulug' mahbubul qulub. Bir muhabbat borki hijronga to'liq. Iloh inoyati dil saodati, oshifta qalblarning til ibodati. Oqyon ketdi harab, ko'nglimni sar etgan yigit. Jabr tig'i bilan ko'ksimni tor mor etgan yigit. Bizni ishq yo'lida rasvoyi olam aylamam. So'ngra bunday ilqoshida sharmisor etgan yigit. Tavba aylar erdim izohni tay tutdi menga. Lolamay bir gul uzori, lolazor etgan yigit. Layli, onajon. Layli, bu nima afg'onu xonish? Bu ishqchining yo'lida nolish? Kimdir u yigitga aylading yod? Xo'sh, bu nima telbalarcha faryod? Kim qo'ydi senga bu ishqni hoy qiz? Shu choqqacha ishqni bilmaganmiz. Tarqalsa el ichra bu fasona, bormi yashirish uchun bir bahona? Gar otang bo'lsa bu ishdan ogoh, qahriyla yetsa boshingga nogoh, unda ne deb javob aytarsen? Jonim ona. Jonim ona, buncha ketmangiz tez. Behuda menga g'azab qilursiz. Bilmam nimadir sevib sevilmoq. Hattoki tilamam onajon bu ishqni bilmoq. Ul o'tli qo'shiqni aytar eding, go'yoki yurak sirini derding. Man istagan ul suhbatiga arjumand etmas. Mani istar kishini suhbatin ko'nglim pisand etmas. Ne foydaki andi kim tutarki bahro, ki ul kim bahroyi andin tilarman bahramand etmas. Kerakmas oy bilan kun shakli kim husnu malohatda, dilim ul tarumor aylab, tinim bu bahramand etmas. Beklarla kelur Saidi Amir. Kelmish otang. Yur, ichkari kir. Xo'sh. Tarqalmish arabda bu kabi so'z kim? Amir elida qays baxtsiz.
ilm yo'lidan chiqib ketibdir. Hammiyasiga halal yetibdir. Dasht uzra qilib fig'on hamisha. Jindilik etar ayol hamisha. Devonaligiga yo'q nihoyat. Ham talvasasiga haddi g'oyat. Lekin elaro budir iborat kim? Aqli hushiga ushbu g'orat. Bir oshiq balo qayg'usidan, bir hur sifat sevgisidan. Tarifida o'tar edi ko'p so'z. Go'yo unga tegibdir bad ko'z. Aqli yetigirdi, so'zi ham maqbul. Menga o'zi ham edi juda ma'qul. Ne bo'ldi ekan atosin holi? Bechora anasining maloli, qay guldan unga tikan qadalmish, qay sar uchun bu holga qolmish. Xoh yaxshidir ishq, xoh yomondir. El ko'nglida necha xil gumondir. Ellik so'zi ushbudirki, tunu kun kezgan shu qabila ishni majnun. Lekin unga kunduz ila oqshom kelmay shu qabilaga yo'q unda orom. Ham joni jahoni bu eladdir, ham qiblai joni bu eladdir. Xo'sh, Afg'onida barcha bexabarlik, aytar so'zin nomusin bukanlik. Doim aytadir bir ismni takror. Xat yo'q uni aylamakka. Bizda sog'. yo'q. Biz uchun og'ir holat, elimiz uchun og'ir haqorat. Saidi Amirga chopar yuboringiz tez. Unga bu voqeadan xabar beringiz kim? Bu kabi hol nomunosib. Na unga-yu, na bizga munosib. Kim topsa ishi jununga payvand, Majnunga ilojband terurband. Bir necha mehmonlar kelgan. Qayerdan? Bani Amir qabilasidan. Ulardan nima kutish mumkin? Ay, kirsin. Assalomu alaykum. Ey amiri oliy janob. Va alaykum xoqoni qavmi arab. Xush kelibsiz. Bali. Xush bo'lingsiz. Ahvoli sharif. Duodadirmiz. Tashrifingizga nechuk sabab bor? Sizdan ulug' bir talab bor. Shu chog' tilagim bog'i ochildi. Naslim sadafim doğru yitildi. Bir lalki xazinangizda mavjud. Qilsak doğrumni u bilan xushnud. Mushkul. Bu tilakka ochdingiz so'z hal bo'lmoqga yetishmaydi ko'z. Dur dersiz anikim, unda yo'q aql, har turli afsona el qilur naql. El og'zidagi bari malomat, ko'z nurumning sha'niga haqorat. Bir shu'lalik o't yopishdi nogoh. Bo'ldi sababi fig'on ila oq. Bas! Uzoqqa cho'zildi maqsad. Menga teng bo'lishga senda yo'q xat. Saqla uni endi bo'lding ogoh. Bundan nari kim navzam billoh. Bo'lsa yana bundoq amir zohir, avval uni aylagum oxir. So'ngra senga tig'u qahr surgum. Qavmingla bu dashtdan yeturgum. Majnunga qizim beraymi? Aslo bermayman, uvoldir unga Laylo. Amir!
avora qildilar. Amir, Bitguda geldi vasila, ko'nglim jarohati. Hicron qilichi birlayana, yora qildilar. Bilmasmish ko'hu savlatimni, Rab aram molu davlatimni. Nomi o'g'ling ham o'zing bilurman, qarna qilay desam qilurman. Yana bir necha mehmonlar kelmiş. Kimlar emish? Nomin İbn Salom dermiş. Yo'q. Ayt. Mehmonlar bunda kelsin. Bosh ustiga. Assalomu ey Saidi oli nasab. Mamnundur ihsoning ila qavmara. Bo'lg'usi sendan ravo barcha tala. Marhaba. Do'stlar ey arbobi hasab, kelmog'ingiz bo'ldi shodlikka sabab. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Borib ayt, bunda dasturxon qilinsin. Sozanda-yu, raqqosa-yu, navozandalar bunda kelsin. Xush kelibsiz aziz mehmon. İbn Salom aylar arzi hojat. Bo'lmoq tilamış bu sizga farzand. Ehsoningizga erurmiz orzumand. İbn Salom erur ulug' zot. Hadsiz unda qo'y, tevayu ot. Hokim erur Bani Asadga buchoq, mol davlat ila arab aro tog'. Ehsonidan boy erur hatto gadolar. Modomiki Ibn Salom o'g'il bo'lmish havasi, bo'lg'ayman men ham uning atosi. Durum unga zeb tora qo'ng'ay, inshaalloh muborak bo'lg'ay. Muborak bo'lg'ay, muborak bo'lg'ay, muborak bo'lg'ay.
Azizim kim olursan. Men Mahdun oğlu, Qays erurmen. Bu erur Qays, Majnun. Etmiş ediler hikoye bir gün. Oh qanday asıl kimyo ishq. Hamma qadar porloq bir ziyo ishq. Baxshiylar bo'lib bu bilan rom, sahroda munisiz tutmas orom. Ishq o'yila vujuding ortib tur. Odamiylik va vahshiylik yetib tur. Salom senga, tog'u cho'llar shohi. Ey vahshiylarning marhamatli panohi. Valek, muborak yuzli sardor. Yuzingda ulug'lik asari bor. Har bir tilaging qo'lingga keldi. Menga bu ishing ajab tuyuldi. G'ofil kishilar kabi chekib o'q, vahshatidan o'zni aylamoqtoq. Bu yetkaki yo'q ehtiyojing. Ozor nechun tilar mijozing. Ham nafsingni zavqiga egib bosh, qon to'kkali bag'ring aylading tosh. Qo'y, shu bugun ohular qonidan kech. Ham bu jonivorlar jonidan kech. Bosh ustiga ey farishta payvand. Berding menga bu choq ulug' pand. Har naki muroding yerda bildim. Ham har deding qabul qildim. Jonimga ravo ko'ray qilich o'q. Lekin bu guruhga o'qizish yo'q. Hay hay! Tashlangiz tez o'qmayayni. Bas qilingiz jonivorga jafoni. Sen eldan etib nechun judolik, tutding shular ila oshnolik. Tutmabsan odamlar ila ulfat, bu ish ham erur xilof odat.
aql oldida besabab odat. Aql oldida besabab ko'rindi. Menga bu ishing ajab ko'rindi. Sen harnaki aylading xitobim, barisiga bor edi javobim. Chun vasl so'zin deding unut, ul barchasidan kanori tutdim. Kimdir seni aylagan giriftor? Kim ishqi seni etdi abgor? Qarim bo'lsa uchib qochsam, ulustin tog' hayotim bor. Qanotim kuysa uchmayin yugursam tog' hayotim bor. Ey, ay, ay, ay. Xaloyiqdan ziyoda men g'amim bordir kimim ulg'ay. Agar yuz jon berib bilsam ki bir g'amdin najotim bor. Ey, ay, ay, ay. Çekip ağıyor diyem yüzce, bir tortip yavru diyem minğem ki o'zga xalq diyen ibratni o'zimdin yoqdim bor. Ay, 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 ay. Amir qizi Laylidur nigorim, udir olgan mening ixtiyorim. Tez qog'oz ila qalam olingiz. Laylo otasiga noma yozingiz. Yoz. Badas adoi sanoi salom. So'z ey Saidi oli maqom. Qays ulki Arabda bebadaldir. Har hazilda el aro masaldir. Layli sari ishqi poki payvand qilganirmish oni orzumand. Sen Qaysni xo'p bilar ekansan, doim sifatin qilar ekansan. Bo'lmas esa ham bu senga farzand, farzandingga erdi juda monand. Sen holin anglamay kishidan, or aylab ularning ishqishidan majnun adamishsan. Aning nomini elde chirpsan, ehtiromini. Endi bu turar iltimos istak. Bularni nikoh ishin tuzmak. Dur toj olsa ayıptan yiroqdir, lal olsa yonida yaxshiroqdir. Gar tog'lar esang bo'yin bu ishdan, vahim aylagin ko'nglimiz qolishdan. Bu ishni urushga qilma matab, ehsoning umid etuvchi Navfal. Bu xatni amir eliga tezda yetkur. Qarnat javobi tezda keltur. Bosh ustiga. Kelurlar noma'lum kishilar bir to'da. Qo'yib yubor, kelsinlar bunda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, qavmi arab qayon borursiz? Biz
ushbu yigitni axtarurmiz. Ayting arablar anglating, kim bu yigit dardinadir? Xasta esa aylangmayon, shoyat ki bizdan el bulur, el bulur. Maktabda yurgan chog'ida turmushda sevmish Laylini Laylini ajradi Majnun bo'ldi bu, hech qaytara olmam maylini, yor maylini. Sen bunu derdiga derman istesen, Kabe'ge sürsün yüzünü, yüzünü. Yüreğimde canım olayım, vahşiler içine yürümeyin. Yürümeyin, bağramız geldi Kabe'ye, havlin ayarz, eyleyin, yar eyleyin. Kabe'ye bozmam umidim, zarra lütfi yardım. Kabe gelmez Layli gelgay, dur gelip mi gördüm. Kabe dur çünkü ibadet minge taş divardım. Kabe ol Kabe'de bozmam umidim, zarra lütfi yardım. Ay, eyledim. Daima menda tilak bor, vadayı Buna ishq, buna havastur. Bu ishq havas bo'lsa, shunchasi bastur. Ishq ichra tusharga joni zavring, bildikki yo'q yerda ixtiyoring. Bo'lmoq bu sifat, bu ishda mag'lub, aql ahlining oldida emas xo'p. Men unda hazin, zori sensiz, onang dog'i ham beqaror sensiz. Ayoq ostonang menga qiblagoh, yoritgusi dardim o'ti cheksam ah. Yoziqliq erurman, yuzimdir qaro,
Getirdim senga kunda 100 mojaro. Ketay! Ketay, menda hech qolmagan ixtiyor. Qaysi? Ki aqlimni ish qaylagan torbor. Falokatga tushsa agar bir kishi demaydurlar albat o'z xohishi. Yo shayx, o'zni kim bilursan? Kim bu kabi dardli so'z qilursan? Men Qaysning otasi Mahtudur men. Nomingizni so'rash mumkinmi sizdan? Men Bani Murod amiri Navfal. O'g'lingni ishi etdi meni ma'tal. Afiyetlaysiz. Ey amir, bizni rioya aylamading biz sizni. Ey qadri baland amiri xushnom. Topkay butun ishlaring saranjom. O'g'ling g'am-u dardlarini bildim. Yorin otasiga noma qildim. Hozir kelur xatim javobi. Noumidlik bo'lur. Uning xitobi Unda ko'rilur urush asosi. O'g'lim, yur. Endi ketaylik. Oğlum, menga hiç acınmadın sen. Nafrat yetasan demek otayından. Bu kekse otayından endi şad bol. Az mı safar ayladım. Yapma. Olsam men uchun biroz fig'on qil. Kabrimda duoyni armag'on qil. Budur g'arazim kim? Do'stu dushman kabrim tepasida to'planar ekan. Ko'rsinlar seni. Menda ham o'g'il bor. Bir kimsasi yo'q deb yetmasinlar xon. Bo'lma. Bo'lma, otang o'lganda ham xayr. Xayr o'g'lim. Xayr. Hamishalikka xayr. Otam! Senga mendan yetti ko'p ranju alam. Buyrug'ingni tutmadim bir karra ham. Mendan bo'lgil rozi biri muhtaram. Chunki senga qulluq ijod etmadim. Chunki senga qulluq ijod etmadim. Layli, Layli. Kelayotir Laylining otasi.
Askerlar, etingiz o'zida tayyor. Harbiy hunaringiz, aylangiz izhor. Do'stlarni ham aylangiz ro'ya. Orzuyimiz aylangiz endi hosil. Laylini etaylik, qaysga bosil. Majnun uchun asragan qizim yo'q. Yo'q, shu javob. Bo'lak so'zim yo'q. Andoq dag'iy senda bo'lmasin fahim. Qahri g'azabingdan etgimiz vahim. Gar marhamat etsang, o'ltirurmiz. Dushmanlik etar esang, tururmiz. Yursang biz uza urush qilarmiz. Sen qilsang urush, biz yurish qilurmiz. Hay! Qo'lga oling qilichni tezdan. Boshlang urushni, ko'rsin bizdan. Ularni qiling qilishni mehmon. Qo'ymang bular ichida biror tirik jon. Barbod bo'lur e'tiborim afsus, yerlarga urilgay or ila nomus. Bo'lguncha bundoq amr noxush, bir fikr kelur menga juda xush. Kim endi ul oyni hozir aylay, bir damda ul oyni ishini oxir aylay. O'q iglasiydi tikayni bosin, xanjar suvidin ezay xilosin. Sen Laylini tezda bu yerga keltir. Eslarsa dema urush haqida. Ey dushmaniga hamisha g'olib, bo'lmayada qon to'kishga tolib. Tangri xalqi jang to'zmaydi, payvand hayotim uzmaydi. Dushmanlik kamonini aylagan yo'q, jonimga kelib qadalmagan. Bosh, nechun bu so'zni dirsan? Taslim bo'lur endi dushman. Etgum seni maqsadingga vison. Yor o'lmasa, Amirga boy yo'lib tutur. Bu yor o'rnidan qasd etib tur. Men Laylisiz istamayapman. O'ldirmada yo'q. Askarlar! Urushni to'xtatingiz! Ne umid lazzatin komam, ne baxt baxshisi rom. Zamona kulfati har lahza qildi meni bu orom. Qazo meni sori qurdi falokat o'q yoyni.
Falak ham etdi jafoyu alamni menga davom. Quyun kabi menga endi na bir vatan tayin. Menga ne baxt olay boqar umidim marom. Tugandi toqatu hech menga bermadi ehson. Saxovat ahli jahondan magar yo'qoldi tamom. Yo'qoldi tamom. Ay do'stim Arab. Qayon borursan? Kel bunda. Nima qilursan? Yo'q menda sen olguday bronchiz. Kel. Sira qo'rqma. Dardlashurmiz. Anglat menga o'zingni. Kimsan? Zayd ismli benavo arabman. Layli eladi meni panohim. Ul yer tuprog'i tagyagohim. Menda nechun malomating bor? Tangri uchun ayt. Na holating bor? Menman Arab ichra bir faqir hol. Bechora ham alamga tamol. Menga ulug' oila karamdir. G'amdan bo'lagi uyimda kamdir. Layli ilida tilanchilikdan qo'limda bir narsa keltirurman. Qolding adoshib bu dasht qirda. Layli berib erdi bir omonat. Majnunga tegish kerak edi albat. Majnun talabiga borardim. Tog'lar orasin axtarardim. Chiqdi ikki tevalik yo'limdan. Har nabori oldilar qo'limdan. Naqdingni na qilding shunda aytdim. Qayda ko'milgan bo'lsa qayt der.
urmoqla tanam xarob etishdi. Bir narsa topolmagach ketishdi. Na Majnun ila uchrasha oldim. Na yov qo'lidan omonda qoldim. Men durman ul baxti qaro Majnun. 70 senga qayg'ular mening uchun. Bo'lsin jon ila boshing salomat. Topilg'usidir bu moli davlat. Majnun. Ey Xudo! O'zingga shukr. Majnun. Budun senga Laylidan omonat. Yuz shukrki, etmadim xiyonat. Bu bir raqamiki naqshi chindur. Bir xastaga bir shikasta tandur. Ey çok yürekke çare andiş, malham ara yaşırıp basiniş. Bu nameki canlı kıldı betap, yazmakka cevap yoktur asbab. Do'stim, endi menga bir xizmat etgil. Tez Layli qabilasiga yetgil. Jisming eshigida hokisor et. Istar esa jonni ham nisor et. Yo'q. Joning berish menga azor. Menda dog'i jon bilan ko'ngling bor. Yetil ila dey yetur salomim. Ham unda-yu, ham bunda ayt xayolim. Har so'z desang, unga yetkazurman. Amr olsa javob keltirurman. Ham nom topar ikki dil orom. O'rtada daviy menga yetar nom.
Maqsad senga erdimi xiyonat? Loyiqmi senga bu xil jinoyat? Aqdingga yerda qarshi ketding. Ajdar uyida manzil etding. Qays? Qays! Maqsadimga qarshi davron ayladim. Kim meni o'zga uydaman zindan ayladim. Sevgi savdosini hech kim sabotin ko'rmadim. Yoning har kim oshig'odi, so'ng pushaymon ayladi. Bunga senday bexabar dilbarlarning jabru sabab. Chunki yuz oshiqni bir bedardga qurban ayladi. Dushmanim doim menga aylanjum. Endi do'stlar ham rahmatdoshlik son ayladi. Endi do'stlar ham rahmatdoshlik son ayladi. Kim qo'ydi buni bu yerga? Haydang bu shinnini! Qo'ying. Bunga bermang ozor. Bechorani bunga tutasiz xor. Nohaq bunga jabr etib so'karsiz. Majnun etib obro'sini to'karsiz. Xo'sh, Zayd, seni necha yil urdi? Chiqsin bu. Ibn Salom buyurdi. Bor senga endi g'ayli yot tur. Sizga bu muomala uyatdir. To'y bo'lsa bu hammaga barobar. To'ydan hech kim seni haydamaslar. To'y deb jinnilarmi kirsin? To'y sohibiga uyatga tursin. Sen ichkari kir, aroga tushma. Bolmunda yiroq, yana yovushma. Sen bor, boshqani afsun ila yod et. Layli seni istamas, chiqib ket. Astag'firulloh. Ah, kim ko'rdi menga endi ajal sayyodidan. Tutdi davron men qasinga to'ldirib zahrila jom. Sevganim qoldi bundan, ketdi jonim ketidan. Ruhsiz tandin xon ochmoqqa so'z, urmoqqa jom. Nafratim ortib ko'ngilda ko'rgali yo'q toqatim. Moli dunyo donasiga layli hech bo'lmaydi rom. To'smang meni, Qays bilan ketarman. Jonimni yo'liga nisor etarman. Layli! Ne chiqar shu telbalikdan? Biroz uyalish kerak shu yeldan. Haq so'zni demakka kim qilur or? Haqni yashirguvchilar bo'lur xor. Molinga ekan otam bo'lib mod, lekin sotilurmi Layli? Hayhot, erkin nafasimni bo'g'ma, rahim et. Zahraylama bu jonli damni. Dardim o'zi chekma kel raqamni. Taklifim agarda rad etarsan, kufrila bu dunyodan o'tarsan. Otajon, bechora qizing dotiga
ko'zimdan amni qo'yma menga oh ila sitamni dardim o'zi chekmagil raqamni yoray dardim o'zi chekmagil raqamni otajon ota mayli tugagandir endi nozing bitgandir vahshiy e'tirozing men ham senga oshiq dodima yet rozi dilim anglab iltifot et Layli harchand esimda sharh hasming ontimni buzolmagay bu rasming chunki qays sen ila menga ustod so'z berdim bunga qilib qasamyod ahdimga xiyonat aylamasman bo'ysunmak umidi kutma mendan fikringni ochiqcha yetding izhor yerga urildi nomus bilan or barcha sharafimni yerga urding baxtli yashashimga qarshi turding nomus ketishi o'lim demakdir. Sendan menga obro'yim kerakdir. Bor. Sevging ila bo'l. Senga u bo'lsin. Ham ibn Salom yo'li. Bu bo'lsin.
ishiga bosh qo'shib, sevgi ishiga bosh qo'shib, bevafo falakay. Ishq Assalom. Assalom. Ey mehr vafoni koni. Do'stimning chin sevimli mehriboni. Kel Zayd. Kel Zayd bu dam mening qoshimga. Bil. Nelar keldi mening boshimga. Ham so'yla, aning nechuk hayoti, mehnatda nechoq erur saboti. Senda qurbon, bu xil oshirxol. Ko'stin duyib bo'ldi jonim lol. Ne so'z bilan dey aning maqolin. Ishq ila aza arom malolin. Ne dersan? Aza? Nechuk aza ul? Yetgan ekan yana ne sifat balo ul? Yoringni ata anasi o'ldi. Dard yana ham og'irroq bo'ldi. Ey Tangri, qani adolating? Ishq aqliga shumi shafqating? Yorimning ota-onasi o'lmish. Bizlarga ulug' musibat.
tezlikda aning makoniga yet. Mendan anga taziyat bayon et. Ayt, Laylining joni ketmak istar. Oxirgi nafas seni ko'rmak istar. Jon birla bu xizmating adosi. Shu erdi qaysning ham muddaosi. Ey xasta tanim batotli bir ruh. Ey g'am qo'lida asiru majruh. Mushtoq jamol eding hamisha. Mushtoq visol eding hamisha. Canım kızım. Canım kızım ayt. Bu ne hal? Ko'ngling g'am ila alamga paymal. Sarg'aydi yuzing ketib madaring. Tobora ko'paydi ah ila zoring. Maxfiy kasaling nedan iborat? Solgandir sening holingga g'orat. Fikr aylama. Fikr aylama bu bevafo dunyoni. Ko'p o'ylab qiynama o'zingni, jonni. Biz ham bir necha kun senga g'animat. Sen ham saqla bizga qadr-u qimmat. Jonim ona. Endi bu nasihat. Dardimga bag'ishlamaydi sihat. Bu damki erur xayrlashish chog'. Befoyda erur sirimni yashirmoq. Shu damgacha ayladim men madora. Layli, Men endi qilurman oshkora. Layli. Zaif ila bu turfakim panoman. Onajon, Canım. sevgi kasaliga mubtaloman. Layli. Men kim bu baloning mubtalosi? Layli. Dardimning topilmagay davosi. Layli. Chunki menga qaysi vasli darkor? Jonim o'shadur. Jonim o'shadur asir g'amzor. Layli. Dardim uchun